tilimni unutsam agar o'zligimni unutganimdir qalbim ichra g'urur iftixor o'tmishimni unutganimdir sevdim dedim o'zbek tilimda keldim dedim o'zbek tilimda yuraklarim qon bo'lgan kunda tavba qildim o'zbek tilimda dardlarimni aytdim shu tilda hasratimni <laughs> aytdim shu tilda gul so'zlarim loyga bulashib yopiq tilda xat berdi menga shukur mening kunim boshlandi tilimga erk ko'zim yoshlandi javob bersin o'zbek tilida men tomondan so'roq <laughs> boshlandi eslamayman achchiq o'tmishni mahkum zabon mahkum tilimni navoiylar she'r yozar yana tan oldilar o'zbek tilimni buni hech kim hech qachon unutmasligi kerak biz xalqimizning taqdiri ertangi kuni haqida o'ylar ekanmiz eng avvalo millatimizning asl fazilatlarini go'zal urf odatlarimiz betakror san'atimiz va adabiyotimizni ona tilimizni ko'z qorachig'iday saqlashimiz zarur muxtasar aytganda har birimiz davlat tiliga bo'lgan e'tiborni mustaqillikka bo'lgan e'tibor deb davlat tiliga ehtirom va sadoqatni ona vatanga ehtirom va sadoqat deb bilishimiz shunday qarashni hayotimiz qoidasiga aylantirishimiz zarur ona tilimizga urf odat va qadriyatlarimizga hurmat vatanga mehrimizni amaliy faoliyatda namoyon etishimiz kerak muhtaram vatandoshlar sizlarni va butun xalqimizni o'zbek tili bayrami bilan yana bir bor chin qalbimdan tabriklayman barchangizga sihat salomatlik oilalaringizga fayzu baraka baxtu saodat tilayman o'zbek tili ona tilimiz nufuzi obro' e'tibori yanada ziyoda bo'lsin shunday bebaho boylik sohibi bo'lgan uni hamisha asrab avaylab kelayotgan aziz xalqimiz omon bo'lsin e'tiborlaringiz uchun rahmat